Katta odam bolaga oyim maydonchasida murojaat qildi. Nima qilish kerak? Yaxshisi, bolangiz bilan oldindan begona odam gaplashishga harakat qilsa, qanday yo'l tutish kerakligini muhokama qilib oling. Qoidasi juda oddiy. Nima bo'lishidan qat'i nazar, begona odamlar bilan gaplashib bo'lmaydi. Bola har doim nazorat ostida bo'lishi kerak, ya'ni yonida ota-onasi ishonadigan kattalar bo'lishi lozim. Agar bu sizning oldingizda sodir bo'lsa, kattalarga bolangizga begonalar bilan gaplashishga ruxsat bermasligingizni tushuntiring. Farzandingiz qandaydir noqulaylik tugdirsa va galati kattalar u bilan narsalarni tartibga solib qo'ysa, suhbatni o'zingizga yo'naltiring. Farzandingiz uchun javob bering. Masalan, kechirim so'rang, boshqa birovning belkurakini qaytaring. Asosiysi begonalar bilan bevosita muloqot qilishdan qochishdir. Bolada hali hayotiy tajriba yo'q, u qaysi kattaga ishonish mumkinligini, qaysiga esa mumkin emasligini tushunmaydi. Shuning uchun eng yaxshisi bolangizga o'zingiz ishonadigan kattalardan tashqari barcha kattalar bilan muloqotga to'siq qo'yganingiz ma'qul.